Assalomu alaykum. Sayroq kanali degan ashaddiy xilosmandlari. Sizlar bilan Sayroqchi Ro'shan klubi nodavlat notijorat tashkiloti rahbari Ro'shan Azamat bo'laman. Bugungi temamiz ozgina chekinamiz, sababi qush temasida emas. Men bor uzr so'rayman. Shu 3-4 kundan beri bo'layotgan voqealarni eshitsa, Turkiyadagi zilzilani, ya'ni turk qardoshlarimiz hisoblanishadi bizani, Turkiya, Qozog'iston, O'zbekiston umuman Turkmaniston, Tojikiston, Turkiy xalq hisoblanadi. Shu sababdan pullar yig'ilyapti, qanaqadir yordam fondlari tashkil qilinyapti, O'zbekistondan yordam fondlariga yordam bergan holda hamma qo'lidan kelgancha qanaqadir o'z hissasini qo'shishga harakat qilyapti. Inshaalloh, to'g'risini aytsam, hech kundan beri o'sha bo'lgan voqealarni ko'rib kuzatib olaman va juda ham kuyunib ketganligim uchun umuman Sayroq qushli kanalimizda, ya'ni YouTube kanalimizda temadan tashqari bo'lsa ham gapirishga jazm qildim. Sababi musulmonlar, ya'ni Turkiyadagilar ham musulmon xalqi. To'g'ri, albatta hammamiz o'tga borib yordam bera olmasligimiz mumkin, yetib bora olmasligimiz mumkin yoki pul bilan yordam bera olmasligimiz mumkin. Lekin to'g'risini aytaman, mana ibodatlarimda kun tun inshaalloh musulmonlarni, ya'ni Turkiya xalqini duo qilaman, Xudo xolasa. Shuni ham sizlarga ilindim, to'g'risini aytsam, qush ishqibozlariga ham ilindim. Inshaalloh Turkiya shahridagi mo'min musulmon birodarlarimizni haqqlariga duo qilishlariga so'rayman. Sababi eng zo'r foydali va eng zo'r yordam berish, eng zo'r yo'li. Hamma ham to'g'ri boy bo'lmaydi, ya'ni moliyaviy jihatdan yordam bera olmaydi. Hamma ham borib kuch bilan yordam bera olmaydi, lekin eng zo'ri, eng maqbuli menimcha duo bo'lsa kerak. Inshaalloh o'sha har bir namozlarimizda, ya'ni 5 mahal o'qiyotgan namozlarimizda oxirlarida Turkiya xalqini, ya'ni Turkiya qardoshlarimizni duo qilishimizni so'rab qolardim hammalardan. Va Turkiyadagi o'zbek yigitlari, o'zbek qizlari, ya'ni o'zimizni o'zbeklar ham o'sha yerda ishlayapti, ishlab yurishibdi va ko'plab o'sha talofat yetganligi sababli kasalxonalarda yotgan o'zbeklarni videolarini, rasmlarini ko'rib turgan bo'lsalar kerak. Ya'ni o'zbek yurtimizdagi birodarlarimizni ham, ya'ni shu Turkiya shahrida yashayotgan o'zbek birodarlarimizni ham va Turkiya shahrini ham haqqiga duo qilinglar. Turkiyadagi birodarlarimiz, umumiy musulmonlar haqqiga duo qilishlarini, hammalardan o'sha 5 mahal qiladigan ibodatlarida duo qilishlarini so'rardim. Qush temadan ozgina chetroq surildim, men bor uzr so'rayman. Shunchaki o'zim xohlab o'zim qilayotgan narsammi, ya'ni shu ishqibozligi ham, o'quvchilarimizga ham, birodarlarimizga ham ilindim. Qo'ldan kelgancha inshaalloh Turkiya shahriga yordam berishga nimamiz, inshaalloh qo'llab-quvvatlaymiz bu anaqalarni. Qo'limdan kelgancha Xudo xolisa harakat qilaman inshaalloh. Moliyaviy tarafdan yetib bora olmasak ham duo qilsanglar zo'r. Men inshaalloh duo deman. Sizlar ham duo qilinglar, ya'ni turk qardoshlarimiz duo qilishlarini so'rab qolardik. Va inshaalloh yaxshi bo'lib ketadi. Xudo xolisa turk qardoshlarimizni, ya'ni Turkiya, ya'ni Turkiya shahri chiroyli bo'lib, yana oldingidek zo'r, go'zal bo'lib ketishiga tilakdoshmiz va duodamiz inshaalloh birodarlarimizga. Va bizlar Turkiyada eshitib turgan qush ishqibozlari bo'lsa, Turkiyada eshitib turgan o'quvchilarimiz bo'lsa, biz sizlar bilanmiz inshaalloh, har taraflama, ya'ni duolarimiz bilan sizlar bilanmiz inshaalloh.